Aziz do'stlar, qadrli tengdoshlar, bizning O'zbekiston mustaqil, bizning O'zbekiston tinch va sokin. Bir afg'onistonlik do'stimizdan so'rashibdi. Sen tinchlik deganda nima tushunasan debdi. Shunda afg'onistonlik do'stimiz shunday debdi. Men uxlaganimda ertaga uyg'onamanmi yoki yo'qmi buni bilmayman. Lekin O'zbekistonda uxlasang albatta uyg'onishing aniq debdi. Do'stlar, shunday ekan har birimiz tinchligimizni qadriga yetaylik va uni asrab olaylik.